Bu gelgen mehmanımız siz uzoq kutib qolgan, sevib tomosha qiladigan san'atkorimiz Asilbek Nigmat. Bahorga yaqinlashganda klip olgandim. Litsenziyangiz olindi. O'zbek konsertga men bir majlisga borganim eslolmayman. Undan umidim qilmadim. Dadamga aytdim, menga moliyaviy yordam kerak. Eshitishimiz bo'yicha Botir Qodirov bilan o'rtaylarda sovuq chekishgani rost. 3 yil bo'ldi bu iş bo'lgan. Hammasini qaytarib, chiroyli qilib, joyiga qo'yib, 2-3 yil chiqmaganman Toshkentga. Jasur Umirov bilan ham xuddi shunaqa gap-so'z chiqqan. Butun O'zbekiston bildi. Bu gap isboti bilarmi? Hozir siz o'zingiz aytib o'tayapsiz, ya'ni shunaqa gap chiqqan. To'ylarga chiqmaganman, shunda gap tarqatib ketgan. To'ylarda admin qildim, chunki men bora olmasdim. Kino olamini ham yaxshi ko'raman. Hech qanaqasiga hayqmadingizmi? O'zingizga bu narsa minus ishlab qo'ysa-chi? Kino olamini yo'q qo'yishga to'g'ri keladi. Siz oliygohda o'qimagan bo'lsangiz ham ustoz qo'lida tahsil olgandirsiz. Meni ustozim magnitofon mash bolada dedi. Kimdir shunga sadestut qilganmi, harakat qilganmi? Zo'r tanilgan san'atkorni siraz orqasidan mishmish yuradi-da. Yana bir bor hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana diydor ko'rishib turganimizdan g'oyatda mamnunmiz. Birozgina tanaffusdan so'ng biz yana efirdamiz. Xo'sh, karantinlarda charchamayapsizlarmi? Sog'misizlar, omonmisizlar? Bu galgi mehmonimiz siz uzoq kutib qolgan, sevib tomosha qiladigan san'atkorimiz Asilbek aka Nigmatov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Rahmat. Rahmat qimmatli vaqtingizni bizni ko'rsatuvimizga ajratib kelganingiz uchun. Rahmat. Ko'rsatuvimiz bilan tanishtirib o'taman. Bizni ko'rsatuvimiz aynan YouTube'dagi Almedia kanali uchun ochiq suhbat loyihasi. Ochiq suhbatda ochiqchasiga san'atkorlarimiz bilan suhbatlashamiz. Va ko'rsatuvimizda, ya'ni aynan mana shu ochiq suhbat loyihamizda savollarni faqatgina biz emas, muxlislaringiz tomonidan keladigan savollarni sizga yo'llab javobingizni olamiz. Bo'ldi. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Rahmat, o'zingizlar ham. Rahmat, Xudoga shukr. Nega shu kunlarda ijodingizni to'xtatib qo'ydingiz? Muxlislaringiz juda ham ko'p sizni so'rashdi. Menda Andijonda yashayman o'zi. Bari studiyalar Toshkentda. Yo'llar yopildi, karantin. Endi bahorga yaqinlashganda klip olgandim Abrorbek bilan. Shu klip syomkasi tugadi. Montaj vaqtiga keldi, men Andijonga ketdim, Toshkent shunday yopildi, montaj ham qolib ketdi. Demak, shu kunlarda sizdan yangi klip kutib qolamiz. Albatta. Xudo xolasa. Yaxshi, zo'r sho'x klip tayyorlayapman. Doimgidek. Muxlislaringiz kayfiyatini ko'taradigan. Doimgidek. Kutib qolamiz. Albatta. Boray desam yoningga, borolmadim. Yuragingda bir umrga qololmadim. Üzünüzün saçlarını canım silab, doyup doyup gözlerine karalmadım. Asilbek, demek ilk savolimizni boshlasak, ilk savolimiz aynan show biznesga qo'ygan qadamingiz va show biznesga qanaqa qilib kirib kelgansiz, kim turtki bo'lgan aynan kirib kelishingizga, shu haqida birozgina ma'lumot. Show biznesga kirib kelishimga o'zi professionallik butun mana xalqimiz tanigan yil 2007-yil. Lekin 2005-2004'lardan o'zimizni shaharda tanishni boshladim. Undan avval yoshligimdan ko'p intervyularda aytib o'taman. Haligi indiski kinolar borardi, Mithun Chakraborty o'ynardi. Shu odamni o'yinlarga qiziqib, men ham yoshligimdan o'sha o'ynashni boshlaganman. Maktab paytlar keyin Michael Jackson chiqdi. Michael Jackson tanidim. Kichkina man, unda ham 6-7 yoshimda taniganman Michael Jackson deb. Unga qiziqib, uning o'yinlariga maktabda o'ynab, diskotekalar unaqa qilib katta bo'lgan sarim ustoz san'atkorlarni kuylarini tinglab, tushunishni boshlab, nolalar, milliy nolalarga qiziqishni boshladim. Keyin ashulalarga qo'shilib aytadigan bo'ldim, karaoke'larga. Endi karaoke'da aytgan sarim odamlarga yoqishni boshladi, atrofdagilarga. Endi biz paytimizda bog'larga borsangiz karaoke'lar bo'lardi yoshligimizda. Shunga borib, shularni aytsam, sen ovozing yaxshi, oshnalarim, og'aynilarim ovozing yaxshi, atrofdagi odamlar tikilib qolardi. Xursand bo'lganday bo'lardi. Keyin shu studiyalarga bordik, ashulalar yozishni boshladik.
Şuna kılıp sekin sekin Andijonda tadbir buldu Navroz. Navroz gibi bir koşuk tayla bu koşukta bilişerdi köpçülük eligi. Bunçalar ham şaşıb oterdi gen şulan bari yanma. Şunu kılıp bayramda muyullar bile açsam ama karşı hiç o vardı indi. Ama o bayramda Navroz demesinde oturardı. Keyin karşı hiç o var şuydu ki yani o payette hakimler bu bala osa diyen bala iken Andijonda bir acayip bala iken şu bala kötarılsın deyip bunlar menge yardım kılıçtı başladı. Aşırı yazdık. Keyin dedemge aittim ben şuna kadar sanatkar bu mahçuman. Menge dedim endi o payette bize bir işlemeyim ben, student balaman. Dedim geldi, menge maliyevi yardım gerek, bir de klip o gene, bir de aşırılık gene. Dedim hobi yardım verdi. Taşkenge geldik, boylamadan yazdık. Boylamadan kegin klipini aldık. Klipini o genden kegin Taşkenge'de turdum. Bunda MTV bulardı. Kanal. TV Merkez. TV Merkez. Şu kanalı bir haftaya koyduk. Efekt bulmadı, bir hafta indi hiç kim görmedi yok. Kegin geldim ben de, şu eken de dedim ben de. Bu derse çıkardım ben de. Tanılmadım dedim. En son yani kayıtıp geldim. Turdum. Şimdi kegin bir ülkemiz, Ake dedi TV Merkez'den klip izi görüp kaldım dedi. Şimdi klip de ben internet, kompüter hanımge köçürü olaya dedi, menge özümge yoktu dedi. Ha bu dedi, bolaga bitti de ona disk verdim de, kegin uca küz boldu, Ağustos'ta gelmez, Ağustos'ta çıkar gelmez, küz boldu. Sentyabr, Oktyabr, Noyabr boldu, kegin Noyabr'da uzumuz Andijonda yolg'on mu degan ashullama yozdik. Andijonda yotiriki degan kanali bo'lardi. Hozir endi bu kanal Zo'r TV'ga aylanib ketdi. Keyin yangi yilga har yili dadam yotirikiga olib borib yoshlar telekanali edi-da, Bodiydiki. Dadam olib borib har yili yangi yildan oldin mana shunaqa klipchalar qilib chiqarardik o'zimiz oilaviy. Yolg'on mudi oldik dadam aytdiki, yotirik kanaliga beraylik. Bir yangi yilda ko'rib o'tiramiz chiqqaningni dedik. Keyin arzimagan pulga oldirib undan umidam qilmadim. Keyin berdik, chiqardik. Shu esimda bahorga yaqin akamiz bor edi, yoshi kattaroq. Beshigimni jirillatyapti. Ochsam o'sha akamiz turibdi. Keyin pastga yur dedi, keyin pastga tushsam bir mashinada yana yoshi kattaroq odam turgan ekan. Keyin u odam Baş bolada dedi. Men bir narsa qilib qo'ydimmi-ken dedim de. Nima bo'ldi ekan deb. Nimaga unaqa deyapsiz desam, "A sen bu yolg'on bo'ldi, sen aytdingmi?" dedi. Yolg'on bo'ldi, sen ha, mana klipingni ko'rib yuribmiz dedi. Shundan keyin uje Andijonda qayerga kirsam yolg'on mu bo'layotgan, orqasidan boylama bo'layotgan. Undan keyin Samarqand, Buxoro shu yillarda Farg'ona bo'shu anaqa bo'lib ketdi. O'zingiz kutmagan holda. Kutmagan holda uje bahorda tanilib, yaxshilar tanildim. Yozga borib shunday butun O'zbekiston bildi, lekin diskdan tarqadi. O'sha ukamiz berga bergan internetdan shu tarqab. Biz eslaymiz, juda ham ijodingiz yaxshi boshlangandi, chunki juda ham yoshlar bo'lib, sho'x taronalar bilan boshladingiz va barcha opa-singillarimiz, yoshlarimiz hamma to'ylarda aynan sizning qo'shiqlaringiz yurdi, lekin oradan negadir birdaniga ijodingiz to'xtadi, litsenziyangiz olindi. Bu litsenziya olinishiga sabab nima bo'ldi? Nima, sizni raqsingiz yoqmadimi yoki qanaqadir nizo chiqdimi? Litsenziyam olinganiga boringani 3 yil bo'ldi. 3 yil bo'ldi bu ish bo'lganiga, lekin 2 oyda qaytib oldim. Lekin bu litsenziya bilan men chiqqan bu haligi ko'zga ko'rinib, yaxshilik ko'zga ko'rinib ketgan paytim bilan vaqt katta. Chunki u 2007-yil bo'lsa, 2017 olin, 10 yildan keyin nega oldirdingiz litsenziyangizni?
Men o'zi Andijonda yashayman. Men hech qachon bir majlisga Toshkentga chaqirishmaganda O'zbek konsertga men bir majlisga borganim eslamayman. Bo'lmagan ham bu ish. Menga telefonlar bo'lyapti. Bugun majlisda o'tiruvdik endi meni hamkasblar, akalarim bor. Majlisga o'tiruvdik. Seni litsenziyangni o'sha yerda olindi deb aytildi dedi. Men dedim, nimaga dedim men? Bir nima ish qildimikin desam, bilmadik dedi. Keyin chiqdik O'zbek konsertga. Biz dedik, mana shunaqa xabar eshitdik. Nima bo'ldi o'zi? Majlisga kelmadingiz dedi işte. Biz majlisga chaqiruvdik, siz kelmadingiz. Majlis borligini menga biroq aytmadi ham. Meni hech qachon bir Andijondan Toshkentga majlisga chaqirmagansizlar-u dedim. Kimga aytuvdinglar desam, ko'pchilik san'atkorlarga mana shu xizmatlar, tadbirlarni topib berib turadigan akamiz bor. Aslbek bilan shu bola yaqin, o'zingiz telefoningizga tusha olmadik, topa olmadik. Shu bola yaqin deb shu bolaga aytuvdik biz, dedi. Keyin u bolaga qilsam, majlisga siz kelmasdingiz, bu yoqqa chaqirishmas, men beparvo bo'lib aytmabman, dedi. Shunda men keyin tushunmadim nimaga bunaqa bo'lganligini. U o'zbek konsert u bolaga ana qildi, u bola krayni bo'lib qoldimi endi bilmayman. Ikkovini qaytarib oldingiz. Keyin tushunmovchilik bo'libdi, mashaqa deb turib, ular ha tushunmovchilik bo'libdi, biz darrov hozir qaytarib bersak bu anaqaga to'g'ri kelmaydi dedi, bir ikki oydan keyin qaytarib beramiz dedi. Endi olinishi bir anaqa ajiotaj bilan hamma kanallarda bo'ldi-yu. Lekin qaytarib olishi birobir Aslbekka litsenziyasi qaytarildi deyilmadi. Xo'p, shou biznes vakillarida odatda o'rtasida do'stlik juda ham kamdan kam uchraydi. Lekin nizolar bo'lib turadi. Eshitishimiz bo'yicha shou biznesda Botir Qodirov bilan o'rtanglarda sovuq chek tushgani rostmi? Shaxsan muxlislaringiz o'zlari ham shu narsani so'rab yozishgan. Yo'q. Hech qanaqa nizo. Men o'zi ko'pchilik mana hozir bu передачаны san'atkorlar ham ko'rsa bilishadi. Hamma bilan diplomatiyani chiroyli ko'rishib, gaplashib, aka-uka bo'lib yuraman. Buni o'zi ko'pchilik shu biznesdagi san'atkorlar ham ta'kidlab o'tsa kerak, lekin shaxsan Botir Qodirov bilan oramizda bir nizo yo'q. Shu mavzudan uzoqlashmaymiz-da, Jasur Umirov haqida ham so'rab o'taman. Jasur Umirov bilan ham xuddi shunaqa gap-so'z chiqqan. Yo'q, Jasur Umirov bilan Botir Qodirovdan ko'ra yaqinroqmiz. 2007-dan keyin mazam bo'lmaganda, buni ko'pchilik joyda aytganman. Bir hodisa bo'lganmi, kimdir shunga sadestut qilganmi, harakat qilganmi? 2-3 yil chiqmaganman Toshkentga, to'ylarga chiqmaganman, shunda gap tarqatib ketgan. To'ylarga kelmaydi ekan, bormaydi ekan degan. Aynan shu mavzudan uzoqlashmasiz. Keyin Toshkentga kelganimda o'sha litsenziyam telefon qilib qo'yadigan akamiz tanishtirgan Jasur Umirov bilan. Jasur Umirov bilan ko'p yaxshi gaplashib, aka-uka bo'lib, do'st bo'lib juda ko'p o'tirganmiz. Demak, o'rtalikda hech qanaqa sovuqchilik yo'q. Keling, shu to'y mavzusini o'zingiz gapirsangiz, to'y mavzusida ba'zi bir savollarimiz bor. Asalbek Nigmatov to'ylarga juda ham kelishuvga asosan kelmaydi, ya'ni bu o'rislarda aytishadi, ne punktual. Aynan bitta vaqtda borish yo'q, doim kech qoladi yoki tadbirlarni bekor qiladi. Qanaqasiga bu bu gap isboti bilanmi? Hozir siz o'zingiz aytib o'tayapsiz, ya'ni shunaqa gap chiqqan. Yo'q, men uni masalan o'zim aytmasam ham hamma biladi. Birinchi chiqqanimda juda xalqni yuragiga juda qattiq kirib ketganda san'atim. Juda yaxshi ko'rib ketgan. Hamma xohlagan men to'yiga kelishimni. Lekin shunda darrov chiqqanimdan keyinlarim aytib o'tdim, bahorda tanildim, yozga keldi, shu yozda avgust kunida shu to'yda ashula aytib shab o'tirdim. Shun bilan mazam ancha bo'lmadi. Keyin
Şu paytda biz qator to'ylar olganmiz-da endi. Shu mazam bo'lmagan paytda biz hammasini atkaz qildik to'ylarni. To'ylarda atmin qildik chunki men bora olmasdim. Zo'r tanilgan san'atkorni siraz orqasidan mishmish yuradi-da. Bo'lim ham juda tez tarqab yuradigan mishmish yuradi. Shunda bu bola to'y olib qo'yib to'yga kelmaydi-kan degan mishmish hozirgacha Samarqand, Buxoro har doim to'yga borsam, "Siz to'yga kelasizmi?" deydi-da. Shu juda singib ketgan. Keyin oradan 1-2 yil o'tganda shu mazam bo'lmagan paytda sal o'zimga kelyapti. Yana bir ikkita to'ylar bo'lganda yana sog'ligim anaqa bo'lib, admin qilishga majbur bo'lganman. Undan keyin yana ham tarqab ketgan. Lekin bironta odamni to'yini olgan bo'lsam, zaklat degan narsalar bo'ladi, oldindan kimdir pullarni beradi. Hammasini qaytarib, chiroyli qilib, joyiga qo'yib bo'lgan qo'yganman, lekin bir haqqini yeb ketib, Xudoga shukr, unaqa narsa bo'lmagan. Issiq jon, hech kim garantiya bera olmaydi. Kimdir to'yini 2 kun oldin atkaz qilgan bo'lishi mumkin. Unda ham sog'ligim sababli, chunki bora olmagan. Aybim shu bo'lishi mumkin, lekin mana 2007 dan boshlab 3-4 yildagi bir yaxshi mehnat qila olmagan bo'lsam, undan keyin vaqt ichida kimi to'yini olgan bo'lsam, hammasiga bordim, hammasi xursand, faizlik, hamma rahmat deb rozi bo'lib. Tushunarli, qarang. Ba'zi bir muxlislaringizdan savollar kelgan. Aynan ularning savolida Asabek Nigmatov xoreografmi, raqqosmi yoki qanaqadir kurslarda o'qiganmilar deb savol berishibdi. Yo'q, hozir mana boshda ta'kidlab o'tganimdek, yoshligimdan Michael Jackson, Mitxum Jagrabotiylar, mana Tarkan, bulardan ham aniqroq olganmiz. Faqat televizordan bir xoreografiyaga borib, bir anaqa raqs ustalariga borib uni o'rganmaganman. Faqat o'zingizdagi qiziqish bu, to'g'rimi? Faqat shu. Faqat o'zimdan ichimdan kelib chiqadigan. Endi yoshligimda dvijeniyalarini o'rganardim uyda. Lekin bir asosiy bir xoreografga borib bir narsa o'rganmaganman. Tushunarli. Bilasizmi, hozirgi kunda bolalar tarbiyasiga juda ham e'tibor kuchli qaratilgan. Aynan hozirgi savolimiz sizni xatti-harakatingiz haqida ketadi. Ya'ni Instagram sahifangizni nafaqat biz, balki barcha kuzatuvchilaringiz kuzatib boradi. Ana o'sha yerda sizni ba'zi bir postlaringizga ko'zimiz tushdi. Bu postda siz sigaret, ya'ni tamaki vositasidan foydalangansiz. Ba'zi bir qiliqlaringiz, aynan u yerdagi narsa hozirgi yoshlarga negativ, ya'ni tarbiya berishi ham mumkin. Negativ tarbiya tomonga. Noto'g'ri tarbiya berib qo'yishingiz mumkin yoki bu nima? Unutib qo'yganlarga eslatib qo'yishmi? Yo'q, bu nima desam bo'ladi. Kino deyam yaxshi ko'raman-da, o'zi kino olamini ham yaxshi ko'raman. Bu tug'ilgan kunimdagi bir video lavhachi edi. Shunda qadrdonlar bilan o'tirganim, rapid qilib, sekinlashtirib, ana qilganda chiroyli chiqqan ekan. IB'da haligi bir yoshlarga ana qilishim yo'q, bir targ'ib qilishim yo'q. Shunaqa janrdagi, kinodagi bir atrifkalar ko'p-ku, masalan, hayotiy kinolarda ham sigaret, undan bunaqa narsalar ham bo'lyapti. Bu yerda men hech qanaqa bir maqsadim yo'q. Bir yoshlarga bir narsani, sigarani targ'ib qilish. Tushunarli. Siz hech qanaqasiga hayqmadingizmi? O'zingizga bu narsa minus ishlab qo'ysa-chi? Endi bilmadim. Agar sigara ushab tushgan video cha endi bir minus olib kelsa, unda vabshe kino olamini yo'q qilib yuborishga to'g'ri keladi. Bilasiz, hozirgi kunda oddiygina noto'g'ri o'g'irilishi o'zi ham minusga olib kiryapti. O'shaning uchun shu savol bilan murojaat qildik. Xo'p, keyingi savolimizga o'tamiz, demak. Keyingi savolimiz ham aynan muxlislaringiz tomonidan kelgan. To'ylarga bir ro'g'i nech pulga boradilar deb savol berishibdi. Yaxshi bir yosh katta inson aytgan, hech qachon intervyuda yoki anaqada qancha pulga nima
xizmatga borishini aytmagin degan. Demak, aziz muxlislar, aynan bu savolingizni o'zlarining administratorlari bor, ularga yuzlanib murojaat qilishingiz. Shu administratsiyamiz telefonini aytib qo'ysam bo'ladimi yo? Bemalol. Ha, 99lik 994-10-10. Shu nomerdan administratorimizga chiqib qayerga, qanaqa xizmatga, qanaqa bemalol so'rab olishingiz mumkin ekan. Xo'p. Demak, oilalari haqida ozgina ma'lumot berib o'tsinlar. Iltimos, ayollari va nechta farzandlari bor? Ayollarini soni nechta? Deb savol berishdi. Bitta. Shu 3ta farzandim bor. O'g'il, 2ta qiz. Shu farzandlaringizni shou biznesga aralashishini xohlarmi deysiz? Agar ularda qiziqish bo'lsa, imkon yaratib beramiz. Hozirgi shou biznesga yo'q. Eminna bizdagi shou biznesga xohlamasdim. Lekin sizga otangiz hech qanaqa qarshilik qilmagan ekan-ku. Unda bunchalik darajada haligi anaqa bo'lib ketmadi. Qanaqa? Shadiza. Qanaqa bo'lib ketmadi? Hozir men bitta narsadan juda xafaman. San'atkorlar ko'proq PR-ga ishlayapti. Tinglovchi ashullarni eshitishdimas? İzlem. Bugün bir sanatkar nima dediyken, nima hunar qildiyken, kim bilan uğraştıyken, degen hayal bilan kiri yaptı bana internetke, anaqaga. Lekin bu sanatkar, bana o palancı sanatkar bir yaxşı küyüledi mi ki? Deme yaptı. Şu bizde komünist kop ketken asosiy sababı fakat yine PR'ge takal etti mi şimdi? PR'ge emas. Musiqasini zo'rroq bo'lishini, instrumentlarni qaysinisini qo'ysam ekan, mana joydagi notasini, bunday nolasini bunday chiroyliroq qilsam ekan degan narsalarga ko'proq e'tibor berishini xohlardim, to'g'risi. Siz qandaydir san'at oliygohini tugatganmisiz? Yo'q-da, eng qizig'i. Hech qanaqa san'at oliygohini tugatmaganman, lekin borib tayinlanib rasmiyga qilib pianinoda pedagog o'tiradi, cholib, shu manaqa-manaqa ayt deydi, shunaqa o'rgangan joylarim bo'lganu. Lekin afsus qilaman. O'qimaganingizga. Ha, baribir ota-ona yaxshi bo'lsin deydi farzandim. Bizning paytlarda meni ayam, dadam kabinetlarda bir joylarda boshqarib o'tirishini xohlayman derdi kichkinaligimda. Lekin to'g'risi nima bo'lar ekan, shu baribir farzandingizni nimaga qiziqyapti? Boring ana u botanikaga qiziqyaptimi? Boring boshqa narsagami? Shu qiziqayotgan joyiga bersiz, shu bola o'zini ishini mutaxassisi bo'lib yuqori cho'qqilarni egallaydi. O'zini ishi emas bo'lgan narsaga o'zini urmaydi-da. U yerda u bir yuqori bir cho'qqilarga erisha olmaydi. Bilasizmi, aynan shunaqa gap borki, ustoz ko'rgan san'atkor boshqacha bo'ladi, ustoz ko'rmagan san'atkor boshqacha bo'ladi. Siz oliygohda o'qimagan bo'lsangiz ham, balki qanaqadir ustoz qo'lida tahsil olgandirsiz. Shu haqida nimadir deb o'tirasiz. Meni ustozim magnitofon. Demak, hech qanaqa ustozingiz bo'lmagan, aynan o'zingizga o'zingiz ijod qilib yuksalishga harakat qilgansiz. Ustozlar bitta deyarli kimidir xizmatini qilib, undan bir olmaganman. Har bitta san'atkordan so'rab, undan buni so'ragan joylarim bor, lekin asosan ashullar aytishdi, men shu magnitofonga qo'shilib, tushib, aytaverib o'rganganman. No, har bitta katta ustoz san'atkordan necha maslahat olganman. Orada juda ham katta tanaffus qildingiz. Judayam katta tanaffus bo'ldi. Chunki doim sizni ko'rib boradigan muxlislaringizga ko'rinish hozir hech qanaqasiga deyarli yo'q. Sizni faqatgina Instagram sahifalaringizda qayerdadir o'tirganingizda yoki to'ylarga borganingizni kuzatishimiz mumkin, lekin aynan televideniya orqali sizni umuman ko'rmayapmiz. To'g'ri, siz aytib o'tdingiz, shu kunlarda yangi klipingiz chiqish arafasida ekan. Lekin bunaqa katta tanaffusga sabab faqatgina sog'ligingiz bo'ldimi? 5-4 yil shu sog'ligim bo'ldi. 2012-gacha. 2012-dan keyin men bu yerga kelib ishlarni boshladim. Kanallarga o'tkazishmadi kliplarimni. To'sqinliklar bo'ldi qanaqadir. Kimlardir tomonidan?
kimlerdir tomonidan kardeşler. O'zidan o'zi bu narsa bo'lmaydi. Keyin o'zimizni shaxsiy hayotda jicha otamlarning mazasi bo'lmadi. Bu ishlar bilan ovora bo'lib qoldim. Xudoga shukr, hozir yaxshi, sog' salomat. Bir ijod qilib ham shaxsiy hayotni olib borish bitta insonga qiyin. Biz O'zbekistondagi zo'r administratorlarga o'xshab zo'r hamma televideniyadek tanishlari bor, u yerda tanishlari bor. Unaqa inson bo'lmadi meni yonimda. Shuning uchun juda qiynalib, pauza bo'lib qoldi. Balki mana shu unaqa inson bo'lmadi yonimga. Bilasizmi, bitta narsaga erish uchun odam o'zini nimagadir harakat qiladi. Siz Andijondan Toshkentga kelib ham yurib, shu yerda yashab harakat qildingizmi yoki ora-orada faqat qo'shiqlaringiz uchun kelib ketdingizmi? Balki shuning uchundir unaqa inson yoningizda bo'lmagan. Onam yoshlari kattaroqda, men bitta farzandman. Ota-onamni tashab o'zi bu yoqqa kelib yorish o'zi bir qanaqa qiyin. Ham endi bolachalarimni bu yoqqa olib kelib olishim o'zi qanaqa qiyin. Endi hozir bolalarim uji yosh katta bo'ldi. Endi mana kelishim mumkin Toshkentga. Nimaga desiz, meni uji 10 nimi bolalarim bosib oldida o'ynab yursa, ko'yini to'q bo'lib turishadi. Şu endi planımız bor Toshkentga kelishga, xudo xolasa. Demak, endi sekin-sekin ijodingizni yana yuksaltirish, to'g'rimi? Lekin siz gapingiz to'g'ri. Agar Toshkentga kelganimda menga siz aytgandek osonroq bo'lardi. To'g'ri. Xo'p, bundan keyingi san'at sohasida, hayotingiz sohasida maqsad, yo'l qanaqa? Xudo bergan fayzlik, kuylar, ya'ni onlar bo'lsa albatta bu yo'lda olib ketish niyatidasiz. Niyatidaman. Lekin agar mana bo'ladi-yu bir san'atkorlar chiqadi, gullaydi, yashnaydi. Lekin pastga qarab o'zi baribir sifat ketadi. Bu o'zimiz bu narsani iqrorimiz. Shunaqa bo'ladigan bo'lsa men albatta boshqa ishga o'tib ketasiz. O'tib, buni masalan eski muxlislarim, meni yaxshi ko'rgan muxlislarim bo'lsa, xizmatlariga borib, shu to'y, to'rkin, tadbir, u narsalarga borib tura olaman-u, asosiy ishimni bu qilmayman. Xo'p, shu sohani yaxshi ko'rib kirgansiz, harakat qilgansiz, konsert dasturlarigacha harakatlaringiz bo'lgan. Nega chet davlatlarida hech ham konsert berish o'ylab ko'rmaganmisiz? Chunki chet davlatlar bilan men aytgan narx ularga to'g'ri kelmagan. Faqatgina moddiy tomonlama to'g'ri kelmagani uchunmi? O'sha paytlarda ko'proq bu predlojeniyalar bosh 2007-dan oshib, eng meni ashunqa protsessimda mazam bo'lmagan paytlarda bo'lgan Amerikadan juda ko'p bo'lgan, Rossiyadan juda ko'p bo'lgan. Shunda bir uyimdan uzoq ketgim kelmagan. Bugungi savollarimiz aynan shu yerda yakun topdi. Yana qaytarib o'taman. Qimmatli vaqtingiz ayamasdan kelganingiz uchun Asrbekka katta rahmat. Rahmat. Barcha muxlislardan kelgan savollarni va o'zimizning savollarni berishga harakat qildik. Rahmat. Alohida minnatdorchilik bildirib o'tamiz va tomoshabinlar bilan xayrlashib olamiz. Kuzatib turganingizdek, o'zingiz sevib, o'zingiz kutgan san'atkorni bugun mehmon qilib taklif qildik. Azizlar, barcha bergan savolingizni imkon qadar berishga harakat qildik. Yana kelasi dasturlarimizda aynan Almedia kanalida ochiq suhbat loyihamizda siz sevgan san'atkor bo'ladi. Bizdan uzoqlashmang. Bizni kuzatishda davom eting va kommentariyalarda o'zingiz sevgan san'atkorni so'rab yozishingiz mumkin. Bizga homiylik qilgan Wildwood Mebel saloniga alohida o'z minnatdorchiligimizni bildirib o'tamiz. Sog' bo'ling, ko'rishguncha omon bo'ling.